Xo'sh, hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, sizlar bilan har doimgidek men Sunnat videolar. Bugun haftaning yakshanba, 18-avgust sanasidamiz do'stlar. Sergeli mashina bozorini Damaslar qatoridamiz. Bu galgi qismda Damas, Labo, qaysi to'g'riga esa 1-2 arzon, qimmat, bespravik hammasidan ko'rsatishga harakat qilamiz do'stlar. 200 ming obunachiga ega bo'ldik. Buning uchun hammaga rahmat deb qolamiz. Yana ham kanalga obuna bo'lmasdan kuzatayotganlar bor. O'shaning uchun obunani bosib qo'yasiz do'stlar. Biz chiqarib borayotgan videolar sizlarga birinchilardan bo'lib boradi do'stlar. Bo'lmasa sizlarni ko'p kuttirmaymiz, videorolikni boshlaymiz. Bir boshidan egasi ruxsat bergan, bermagan hammasini shunchaki narxini so'rab ketaveramiz. 2017 bor ekan. 215 ming yurgan. Assalomu alaykum. Qo'y yaxshimiz. Nechta bo'z o'rayapmiz? 5800. Ha? Kraska? Kraska menimcha azgina. Kraska u tarafida azgina bor ekan. Xadoy, motor zadlimi o'z? Motorlar yaxshi emas. Zo'ra ovozlar yo'qmi? Yo'q. Bozor nechta qil tog'a? Bozor 5.5 qildi, 5.4 qildi. 5.4 bermayapsiz, ha? Nechta pulga bitadi endi? 5.5 kerak. 5.5, ha, naqdga. Gazi yo'q ekan, mashina benzinda. Xullas. Nargi tarafidan ozgina kraskasi bor ekan. Ha, faqat shu yer, ha, qolgan joyi butun. Butun. Faqat gazi yo'q ekan mashina benzinda. O'zi qo'yilganmi gaz yo? Yurmagan. O'zi gazda yurmagan. Sidinasi qayerda u? Bu yerda. Qo'shib beriladi? Ha, beriladi. Qo'shib berilar ekan 2017 215 ming yurgan. 5500 bo'lsa beraman deyapti. Faqat naqdga qiziquvchilari bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Variant yo'llar yo'q-a? Variant yo'q yo'q. Faqat naqdga shtiriga do'stlar. Qiziquvchilar aloqaga chiqasizlar. Xullas kelam do'stlar. Telefon tushib tinmay kelib qoladi. O'shaning uchun uzilib qolyapti do'stlar. Davom ettiramiz. Sizdanmi aka? Buni sizdan. Necha pul so'rayapmiz? 7100. Yili 2022. Kraskalari qanday? Toza. Qancha yurdi? 43500 yurgan dinamasimiz. Xullas yo'lam. Salonni holati yaxshi holatda turibdi. Bo'lik qo'llari ham mana tom qismlari xullas kelam akkuratnigina turibdi damasimiz. Kraskalari toza. Poliklar tashalgan hamma joyiga. Zad nima o'z korobka motor zo'ra ekan. Mashina benzin degan ha. Necha pul buni endi bo'ladigan narxiga? 7000 qilib beradi. 7000 bozor necha qildi o'z aka? Oladigan bo'lgani yo'q. Odam ham yo'q. Odam ham yo'q. Telefon nomer aytibman aka. Ha. Nimaga? Sotilib qoladi. Sotilib bo'lgandan keyin 1 oy telefon qiladi. Yo'q, o'zi 1 kun yo 2 kunda o'zi. Keyin o'chirib olmaysan o'sa. Nimaga? Video o'z eskirgandan keyin qolib ketadi. Odamlar qachon qo'yilganiga qaramayapti-da. Ha. 1 oydan keyin hamchi qilaveradi telefon. Har kuni bitta odam qiladi. Shunaqa. O'chirib olsang, qo'y. Bo'ldi, bo'lmasa nomer shart emas. O'chirib. Shunchaki narxni ovozini. O'zimga ma'lumot o'rnida. Shunaqa. Ma'lumot yuzasidan do'stlar, to'g'ri tushunasizlar. Keldingizmi, aka? Nechta pul ekan bu? Salom. 4.5 so'ralayotgan Labo chalasi. Bu Damas Labo qilinganmi deymanda? Ha, bu ko'z nimasi ham kattaroq, boshqacharoq ekan. Damasni Labo qilib yuborishibdi. 4.5 so'ralayotgan ekan. Metan gazlar bor. Bitta yili probegini so'rasak, bitta yili probegi qancha bu? 87 000 yili? 2009 yil. Qancha yuk ketyapti bunga endi? 1
bir tonna bir tonnadan oshiqroq, ha? Zadniy mos, korobka, hammasi zo'rmi? Zora. 4.5 narxi. Kami bor. Kami. Variant yo'limiz bor. Variant naqdmi? Ha. Siz YouTube'ga narxnovolarni chiqardingiz. Avto Toshkent YouTube. Ha, chiqadi. Xullas 4 ta bolam qo'yib yuborish kerak ekan. Bugun ertaga shunaqa ketma-ket. Ha. Avto Toshkent. Avto Toshkent. Ha, o'sha. Ha, shu. Xullas akamizda telefon nomerlari 99-477-40-23 raqami. Agar mashina ma'qul kelsa, qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Biz davom etamiz. Rahmat aka, xazoringiz bersin. 21 bor ekan, 8200 yurgan. Bitta so'raymiz. Narxini aytib qo'ygan, salom. 7100 kraska? Kraskalar toza. Gazi bormi? Bor, hamma narsasi tayyor. Tayyor ekan. Zadimos, motor, korobka zo'ra. Bozor nechchi xildagi? 6700. Qancha? 6700. 6700. Chexollarni qo'yibdi, poliklar joyida. Nechchi pul endi buni taqilgani? 6900. 6900 naqda? Bo'ladi. 6000 shunkalar bor ekan, 6900 naqda deyapti. 93-991-0019 do'stlar, agar ma'qul kelsa shunkalar bo'lgan ekan boshdan oyoq. Gazlari ham bor, mashinani xullas tayyor qilib qo'yishdi, hech qanday kamkusti yo'q. Xullas davom etamiz, yana eskiroqlarni ham so'raveramiz. Assalomu alaykum, nechi pul ekan aka? 6200 yili 2018. Qancha yurdi bu? 267 000 kraska. Kraska faqat oldi ekan. Hadoy motor, korobka. Yaxshi, ha? Xarajat yo'q. Gazi bor. Gazlari bor, xarajatsiz deya. Bozor nechchi xildagi? Malichim qilgan. Sim qilgan yo'q. Taqilgan nechchi bo'la endi? Gaplashinglar-da, nomer aytib qo'ying. Shart emas. Mana. Nomer qo'yilishmas ekan. Mayli, hech qisi yo'q. Nechchi bo'la ekan aka? 4800. 4800 yili? 9. 2009. Pravil qancha bo'ldi? 500 000. 500 000. Kraska? Petlari bor. Petnolari bor. Zadniy mos, korobka. Yaxshi, azgina hozir. Azgina nechchida? 60 60 da azgina. Bozor nechchi qildi aka buni? Ha, endi chiqdim. Hali qilishmadi. Taqilgan nechchi pul? 100 o'tib beraman. Qancha dedingiz? 4800. 4800 dan 100 o'tib berasizmi faqat? Ha. Variant? Naqd. Qayerda mashina aka bu? Yangi bozor. Yangi bozor. Salon holatlari ham yaxshi holatda. Qonab ketmagan mashina. Ha. Balon. Nechchi bu balon? 15. 15. Gaz balonlari, xullas salom. Chunki ham bo'lgan ekan. Telefon nomeri aytib qo'yasizmi? 95-lik. 860 60 61. 61. Bo'ldi aka, rahmat. Bozoringiz bersin, charchang. 21. Nechchi pul ekan? 21 ekan. 6800 2021 140 000 yurgan. Kraskalar qanday? Kraska toza. Hadoy, korobka. Zadniy mos, so'ra. Bozor nechchi qildi aka? 64 bermayman. Bo'ladigan nechchi? Kelishamiz. Kelishamiz. Variant naqd faqat.
Naqd kelgan faqat do'stlar. Xarajat yo'q, tayyor mashina. Shumkalar ham bor ekan. Tayyor mashin bilaman degan akalar esa mana 2021 140 ming yurgan. 95 083 42 52 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Bu yoqda bitta Damas'ni ajal turibdi. Audiolarni yopishtirib qo'yibdi. Narxi 5 ming ekan. 98-yil. Yurgani 342 ming. Faqat egasi yo'q ekan buni. Mayli. Nechta ekan, salom ayting. 6800. 19. 19 qancha yurdi? 53 ming. 53 ming. Kraska toza. Zad nima o'z karobka? Hammasi zo'r. Salom holati ham yaxshi ekan, chexol, polik. Tipalarni koja qilib qo'yibdi. Bozor nechta qildi ekan? 6600. 6600 berilmadi. Shundan tepasi. Tayyorda emas. Telefon nomer qo'yamizmi? Telefon nomer. Qo'yamizmi deyman. Ayt. 97-li? 609. 72-30. 32-34 raqami. Do'stlar, tayyorda emas bilaman degan akalarimiz uchun mana sizlarga bitta tayyor Damas. Tepalarini ham koja qilib chiroyli tikib qo'yishibdi. Nima deysizlar, narxlar qanaqa? O'shani ham kommentariyada yozasizlar, qimmat, arzon hammasini. Odam kam bugun, bozorda hech kim yo'q. Juda kamchilik. Ja obzor ham zo'r bo'layotgani. Mana shu bagajini ham bitta so'raylik, nechta bo'lgan? 21 142 ming yurgan. Assalomu alaykum. Kelishimiz nechta bo'lgan aka? 7 ming. 7 ming. Xarajati yo'q. Zad nima o'z? Karobka motor hammasi zo'r. Bir qo'l ekan. Oho. Shunkalar bo'lgan ekan. Balonlar pashti yangi. Bagaji bor. Bozor nechta qildi ekan? Bozor innamadi hali. Hali innamadi. Nech pulga endi bitadi? Bitishi shu 7000da. 7000? Naqd variant. Naqdga. Naqdga. Qayerda mashina ekan? Shahardagi shunkani boplatdi. Bagajda qo'yilgan balon yaxshi. Tayyor mashina. Prizi 42 ming o'zini halol probegi. Variant yo'q a? Naqta faqat. Kirada yurgan nima bo'lgan? Dastavka. Dastavkada. Tushunarli do'stlar. Mana sizlarga bitta bagajli tayyor Damas. Rahmat aka. Bazarız versin, çarpacağım.